Assalomu alaykum o'rtoqlar, mana bugun sizlar bilan futbol o'ynaymiz. Hozir PES 2021 mobil versiyasi. Hozir mana bu yerda Liverpool va Chelsea jamoalari o'rtasidagi aksiya ketayotgan ekan. O'shani hozir sizlar bilan birga o'ynab ko'ramiz. Men Chelsea'ni tanlab qo'yganman uje. Xabar bo'lmaysizlar Liverpool muxlislari. Xo'sh, mana hozir komandani iskat qilyapti. Topilsa albatta o'ynaymiz. Kanalimdan uzoqlashmanglar. Bu yangi ochilgan kanal. U xudo xohlasa podpiskani bosib qo'yasizlar. Rivojlanib ketamiz inshaalloh. To'g'ri, uyda zerikkandan ochdim bu kanalni. Dam olib o'tirgan paytimda xayolimga kelib qoldi. Agar meni ko'rayotgan bo'lsangiz, sizlarga rahmat. Unchalik meni qo'llab-quvvatlayotganingizga. Mana topildi. Torpak degan profilli odam. Mana meni sastafam. Kylian Mbappé. Mana Boadu. Hamma futbolchilar bor mana. Kepa. Lionel Messi, Lampard, Ake, Boateng. Biz hammasi bor mana. U zaminadagi futbolchilar, mana Neymar bor, Dybala. Xullas, o'yinni boshlaymiz. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Hozir boshlanadi o'yin. Ana Liverpool hamda Chelsea jamoalari o'rtasidagi uchrashuv boshlanyapti. Uchrashuv boshlandi. Top Kimmichga, Jordi Alba, Cristiano Ronaldoga. Cristiano Ronaldo topni noto'g'ri oshirdi. Boadu Lampardga. Lampard Silvaga. Silva yana xato qilibdi. Neyvet. Barella. Lionel Messi. Messi topni aldab keta olmadi. Ha, qoida buzarlik bo'ldi mana bu yerda. Uchrashuvning 7-chi daqiqasida. Frank Lampard. Topni Chikka oshirdi. Chik oldinga qarab boradi Lampard. Jordi Albaga topni oldirib qoldi. Cristiano Ronaldo. O'shen bilan. Ah, bu yerda ofsayd. Boateng topni Kylian Mbappega oshirib berayotgan paytda Mbappe oldinga chiqib ketgan ekan biroz. Manuel Neuer topni o'yinga kirgizib berdi. Boadu topni olding yana. Yana ofsayd bu yerda. Van Dijk hozir topni o'yinga kirgizib berdi yana qoida buzarlikdan keyin. Boateng chik bilan bittada topni talashdi. Lionel Messi Boaduga oldi berdi. Boadu top bilan ko'p egalik qilyapti hozir Boadu. Jordi Albaga oldirib qo'ydi topni. Neymar. Boadu yana top bilan muomala qilyapti. Yana Boadu. Hector Belliniga oshirib qo'ydi topni. Chek. Lionel Messiga. Lionel Messi chekka. Chek Mbappega. Mbappe. Mbappe. Van Dijk topni olib qo'ydi. Bellerin, Nedved, oldinga qarab boryapti. Himoyachilardan o'tib ketdi. Nedved, zarba, gol. Nedveddan super gol. 15-chi raqamdagi futbolchi. Ha, mana bu yerda haqiqiy talant namoyon bo'ldi. Boadu
to'p bilan kurashyapti. Neymarda to'p. Neymar Hektorga oshirdi. Hektor yana oldirib qo'ydi Nedvedga. Nedved oldinga qarab boryapti yana. Nedved Boaduga to'pni oldinga qarab tashlab berdi. Boadu Van Dijkka oldirib qo'ydi. Van Dijk hayotda ham o'yinda ham kuchliligini ko'rib turibsiz. Chik Mbappe Boaduga Boadu Kimmichga oshirib qo'ydi-ku. Lionel Messi N'Ake to'pni olib qo'ydi Chik Lionel Messiga. Messi yana Chikni o'ziga qaytarib berdi. Neymar to'pni olib qo'ydi. To'p Cristiano Ronaldoda. Cristiano Ronaldo o'shanga oshirgan edi, lekin to'pni oldirib qo'ydi o'shani. Lampard Barella. Barella to'pni Mbappega oshirdi. Hector Bellini. To'g'ri, Hector Bellini bo'lishi mumkin, lekin men aytolmayman otini. Ah, mana bu yerda Liverpool ham hisobni tenglashtirdi. O'shan 8-chi raqamli futbolchi qoyil qolsa arziydi. Mboado Barellaga, Barella Chikka, Chik Lionel Messiga. Lionel Messi to'pni ushlab qola olmadi. Jordi Alba to'pni maydonga kiritib berdi. To'p Ronaldoda. Endi esa bu yerda birinchi bo'lim o'z nihoyasiga yetdi, do'stlar. Futbolchilarni almashtiramiz. Xo'sh. Neymarni qo'yamiz chap qanotga. Bo'ldi, hozircha shu. Toprak hamda Abdulaziz Uzubi ko'rib turganingizdek bir-bir. Barella Neymarga. Neymar ikkita bo'lib qoldi endi. Bu albatta o'yin namunasi bo'lishi mumkin. Neymarda to'p. Oh. 2-1 Liverpool hisobda oldinga o'tib olmoqda. Yaxshi. Hozir Boaduda to'p. Boadu. O'shandaydi to'p. Thiago Silva Neymarga surib berdi. Neymar oldinga qarab boryapti. Nedved hamda turib tashladi. Neymar Barella uzoqdan zarba beruvchi bo'yicha Barella yaxshi tajribaga ega. Uzoqdan zarba, lekin o'xshamadi. Mayli. Bunaqasi ham bo'lib turadi. Neymar. Aka. Barella. Jordi Alba oldinga qarab boryapti. Boateng. Lionel Messi to'pni oldirib qo'ydi. Ronaldo bilan Messi hozir to'qnash kelishdi. Ikki buyuk afsonaviy futbolchilar. Trik afsonalar. Oh! Kepa oldinga chiqib ketgan ekan bu yerda. Qaysidir Knokkan noto'g'ri bosmi shekilli. Kepa o'yinni boshlab berdi. Neymar. Neymar oldinga qarab boryapti. Mbappe to'pni oldirib qo'ydi. Thiago Silva bilan kurashyapti. O'shanda to'p. O'shanda to'pni Lionel Messiga oshirib berdi. Lionel Messi oldinga qarab boryapti. Jamoadoshlarini qidirdi. Cristiano Ronaldo va gol. Gol.
ajoyib gol bo'ldi. Mayli. Kayfiyatni tushirmaymiz. Hujumni davom etamiz. Barayalla. Noyer topmasha bo'ldi. Neymar. Hector Bellardin. Ah, Ocean. Oh, goal. Qo'rqib tushadi, to'g'risini aytganda. Birinchi videoda bunaqa bo'lishini kutmagan edim. Mana bu o'yin, chunki o'yinda shunaqasi ham bo'lib turadi. Sizlarga keyingi uchrashuvlarda Xudo xolasa inshaalloh yutishimga harakat qilaman. Lekin va'da bera olmayman. Lazada kuchli. Bu yerda ham mayna o'chir emas. Agar men bilan o'ynamoqchi bo'lganlar, o'sha men kommentariyalarda ID raqamini qoldirsa, men druzi tashlayman. O'ynab ko'ramiz Telegramda. Yozsanglar. Nikimni qoldiraman opisaniyada. Salohni tushirgan ekan. O'yin tugadi. To'g'ri bir. Mayli aziz do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'lasizlar degan umiddaman. Mayli mening bitta o'yin statistikasiga qarab, o'yin eng yaxshi futbolchisi bu Ocean bo'ldi. Menda esa Nedved bo'ldi, chunki u gol urdi. Chek esa yaxshi o'yin ko'rsatgani uchun mana eng bizda yomoni Barella bo'pti. Mayli. Xayr do'stlar, salomat bo'linglar.